Pastki marramiz duogon ukalarimizga, do'stlar, Oqsar aka 100 mingni to'yxonadan yana 200 qo'shildi. 300 ming so'm bo'ldi pastki marra. Pastki marra Sarka 300 ming so'm duogon ukamiz to'yxonadan. Bir sona polvonlar boshlanishi qani? Anvar Hoji akamni ko'kparsi boshlandi, Maqsadjon ko'kparsi boshlandi polvon. Qani, mahkam bo'lasiz. Alloh kuch quvvat bersin. Borish Sarka 300 ming so'm. Qaytish. Qaytish Tora. Toramizni pulni olasiz polvon. Polvonga quloq solib qo'yib, bitta katta tona pulni olaverasiz. Tora. Qani, Elbek polvon pastki marramizga shiddat bilan kelyapti, qani, Elbek polvon. Qani. Bu yerdan o'g'irlab qo'yasan, boshingga sol. Boshingga gilamlarni olib yo'q. Bu yerda o'g'irlab qo'yasan, zominda o'g'irlab ketadi. Yo'qotib qo'ymaylik deymiz. Ana polvonlar. Davlatimizga yetkazdi Obid polvon. Sarka 300 ming so'mga. Qani yuqoriga polvon, Sona. Sonamiz pulda. Qani Said polvon, qani mahkam bo'lsin Said polvon. Qani polvon mahkam, tona pulda olasan, qani mahkam, mahkam, mahkam. Omon egilsin. Ana navbatdagi solim. Borasiz gilam 200 ming so'm, qaytish 500,000 500 ming so'm. Borish gilam 200, qaytish 500 ming so'm. Bo'ladi, qani gilam 200 ming so'm pastki marra. Ana Eshonbob aka boring. Said Ahrorxon Eshonbobimiz. Chayanidan Abdujabbar Abdumurodov. Pastki marramizga Abdumurod Abdujabbor oti bilan asosan Jamoshdan mashhur polvonlarimizdan Obid polvon tashladi yuqori marramizga Said Murod polvon, aziz do'stlar. Ikkinchi marramizga qo'zga qarab kelyapti. Mana mahkam. Qara Ziyor polvon, qara mahkam oxirigacha. Safar Amerikaning Gentra nomli mashg'ulotlari bilan tashladi, aziz do'stlar, yuqori marramizga 500,000 so'mga. Zafarjon, tabriklaymiz. Zavod aka, tabriklaymiz. Ikkinchi marramizni yuqorisiga. Ana Abdulaziz polvon. Xudo xohlasa, mana Instagram sahifasida yozuvchi ukalarimiz bor. Abdulaziz polvon, aziz do'stlar, Abdulaziz polvon. Zavqosining New York. Yana o'zi mashhur Tongotarli polvoni Siroj polvon. Yurtimizning mashhur televizor, plazma televizor beradi Siroj polvonga. Osmondan Abdullayev Ollamurod rais oti bilan tashladi, aziz do'stlar. Ollamurod akamizni Apollon Said Murodjon, tabriklayman. Siroj polvon yuqori marramizga plazma televizorga tashladi 32 dyumli davlatining dongi bilan, kimdir sarxush ibodatli tongi bilan, inson aziz bu dunyoda ongi bilan. Xush niyat qil, tilda bo'lsin, dilda bo'lsin, tilaganing eng avvalo elda bo'lsin. O'z yurtingni yomon desang, yaxshing qani, qadriga yet poyingdagi gul chamanni. Qodir balon mahkam bo'lasan. Ana mahkam. Ana pastki marramizga ham 200 ming so'm, yuqorisi Qo'chqor 200 dan ko'plarimizning 4-marrasi. Ana Uzun buloq Anvar Hoji akam. Ana Oybek polvon. Ana mahkam. Ana Oybek mahkam. Omad bersin. Inam 200 ming borish, qaytish tilla buyum. Qizil tuya. Oybek polvon, aziz do'stlar, yuqori marramizga Qo'chqor chekini bering, mana yozib bering. Borish Gilam Nodir polvon. Navbatdagi solim, aziz do'stlar, 5-marramiz davom etyapti, 5-marra. Gilam 200 ming so'm. Qaytasiz Qizil Tuya. Qani polvonlar mahkam. Alisher polvon. Muztv.net. Eldorjon. Bugun xizmatlaringizda, do'stlar, Eldorjon, bloger ukamiz xizmatda. Hoji qilmaydi. Joningizga jon bo'lay, jonimga qani mahkam. Ana To'ra polvon omadini bersin. Tumorli avlodlari bilan Mirzo esa Mo'minshoh otamizning o'g'illari Zohid akamizning tumori bilan pastki marramizga Alisher polvon tashladi. Alisher polvon Zohid G'azi akamizning tumorli avlodlari pastda taka bormi? Ana shopinglar, polvonlar. Bolasiz Sarka 200 ming so'm. Qaytasiz pastga boring, shogirdlaringizni ko'ring. Erligi. Qayerga boring? Сразу красный beraman. Сразу красный berib maydondan chiqarib yuboramiz. Ana polvonlar, harakat qilamiz. Said Murod polvon yuqori marramizga ogohlantirish oldin ikki solimni ham oldi. Davom etamiz. Hoji bolamiz siynadi bir marta. Mashhur polvon xizmatlarini hisobga olgan holda. Bolasiz gilam 200 ming so'm, qaytish 50 dollar. Mehraj hoji akamizning solimlari Urgutdan. Farzandlari kelib mana shu. Ey, menga ber. Nurnazarnikimi? Hozir Marsakizga tash tushdi. Bizga 50 dollargacha bo'ldi. Gilam ekan. Gilam 200 ming so'm. Qani, qani keldi, do'stlar, 50 dollar Mehraj hoji akamizni solimlarga yuqori marramizga. Qani mahkam polvon, 50 dollar yuqori marramiz, qani mahkam. Kelgan. Xolmo'min tog'lardan bitta tuya ko'rpa bilan 100 ming solim kelgan. G'ulom polvondan bir gilam 100 ming solim kelgan. Xolmo'min kuyovlardan 200 ming solim kelgan. Ismot domlamizdan 150 ming solim kelgan. Tayland tog'laridan 500 ming so'm. Pastki marramizga Alisher polvon yetkazdi, do'stlar, yuqoriga ham shiddat bilan kelyapti. Qani Sardor polvon, qani mahkam bo'lasan, Sardor. Qani maydon egalaridan qani Sardor polvon, qani mahkam, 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 1 million so'm, qani mahkam. Satimovdan, do'stlar, 200 ming so'm, Xudoyqul Xudodan 100 ming so'm, Davron Satimovdan, do'stlar, 200 ming so'm, Islom jiyanlardan 1 million so'm, Toshpo'lat tog'lardan 100 ming so'm, Oybek To'qosdan Qatortol 500 ming so'm, Muzbeldan 100 ming so'm keldi, Farhod jiyan Jonboydan 100 ming so'm keldi. Solim berganlar niyatlari ketsin. Sherka hojini, ana Sherka va aziz do'stlar. Qulog'ini do'stlar bilan qani mahkam, mahkam, javohir mahkam. Qani mahkam, mahkam, yuqori marra yarim million so'm taka almashadi. Taka almashtirib boramiz. Javohir военный. Omon bo'lsin, sog' bo'lsin. 9 marramni Shofiylar polvonlar. Yana solim kelyapti, aziz do'stlar, yana solim. Ming rahmat solim bergan do'stlarimizga. Yozib qo'y. Aslida Amerikaning akalari. Toy, qani mahkam, mahkam! Said Murod omadini bersin. Qani mahkam bo'ling. Qani, qani Sardor, Sardor mahkam. Sardor mahkam. Somonda bo'ladi. Qani Tuz el mamlakatlarda tashadi, do'stlar. Nuriddin polvon. Pastki marramizga Sulton Murod polvon gilam qo'shnilar Mo'g'oldan Azamboy akamizning Baxtimor nomlodlar bilan taka almashadi. Takani almashtiramiz, polvonlar. Soliqchi ukalarimizdan gilam solimlari bor, gilamlarni olib kelsa, choyxonada solim ajratilgan. Ana, ana ko'plarimiz davom etyapti. Sarka 200 borish. Do'stlar, navbatdagi sarkamiz Toshbek Hojibamizning nevarasi Abdug'affor akamizdan Uzunbuloq Sentral Abdug'affordan, do'stlar, sarka. Omon bo'lsin. Sarka qo'ylar, chorvaga boy el, baxma. Sarka 200 ming so'm. Nurnazar qani mahkam. Nurnazar polvon, qani mahkam bo'lsa, yuqori marramizga televizor, plazma televizor. Bersin. Pastki marramiz polvoni keldi, Sarki.